Davom etamiz. 2023-yilning 16-sentyabr kuni Sirdaryo viloyatining Oqoltin tumanida ko'prik sinib, yo'li cho'kib ketganligi to'g'risidagi xabar tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lgandi. AA-373 xalqaro avtomobil yo'lining 10-kilometrdagi ushbu ko'prik sinib ketganiga deyarli 1 yil bo'lmoqda. Xo'sh, nima uchun qurilish ishlari shu vaqtga qadar yakuniga yetgani yo'q? Axir bu xalqaro ahamiyatga molik yo'l bo'lsa. Sirdaryolik muxbirimiz tomonidan tayyorlangan lavhada ko'prikning qurilishi bilan bog'liq vaziyatlar to'g'risida so'z boradi. Xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan mazkur yo'ldan harakatlanadigan yo'lovchilarni ushbu ko'prikning o'z vaqtida bitmayotganligi bilan bog'liq turli savollar qiziqtirayotganligi tabiiy. Ko'prikning qurilishi hamda kechikayotgan jarayonlar bilan bog'liq bo'lgan savollarga javob izlash maqsadida Sirdaryo viloyati avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi mas'ullari bilan muloqotda bo'ldik. Bizga taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, ko'prikning loyihasida qurilish ishlari 2024-yilning fevral oyida boshlanishi belgilangan. Biroq negadir ko'prik qurilishi 5 oydan so'ng boshlangan. Sirdaryo viloyati avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari ushbu savolga quyidagicha izoh berdi. Ko'prikda 2023-yil 16-sentyabr kuni sinish yuz bergan. Tekshirish, laboratoriya hamda ekspertiza ishlari amalga oshirildi. 5 oy ichida ko'prikni 90% qurilishlarini yakunladik. Amaldagi shaharsozlik norma va qoidalari 30 pogonometr uzunlikdagi ko'prikni qurib bitkazish muddati 8 oy deb belgilangan. Biz hozir 6 oyda o'sha 24 pogonometr uzunlikdagi ko'prikni biz qurib bitkizib foydalanishga topshiramiz. Muddatidan 2 oy oldin yakunlayapmiz. Hozirda mazkur xalqaro ahamiyatga ega yo'ldan harakatlanayotgan har qanday yo'lovchini ko'prikning qurilish sifati unga ajratilgan mablag' qiziqtirayotgani ham haqiqat. Haydovchilarning bu boradagi fikrlariga e'tibor qaratamiz. Bu yo'ldan 20 yillardan beri harakat qilaman. Noqulaylik tug'diryapti. Tezroq bitsa undan ham yaxshi bo'ladi. Sifatiga kafolat beramiz. Nimaga kim hozirgi jarayonda har birta detalda, sol uchun temir beton ko'prik bo'lgandan keyin asosiy beton ishlari ketiladi, chunki beton ishlarida laboratoriya xulosasiga asosan har birta detalda beton ishida laboratoriya o'z javobini xulosasini bergandan so'ng ikkinchi etapga o'tib bajarilmoqda, chunki sababi laboratoriya xulosasi olinmasdan tezda qilinadigan bo'lsa, eski holat yana qaytadan takrorlanishi mumkin. Tasvirga olish chog'ida guvoh bo'lganimizdek, hozirda ko'prikning qurilish ishlari jadal sur'atlarga kirgan. Yaqin kunlar ichida xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'ldan harakatlanuvchilar xavfsiz hamda sifatli ko'prikdan manzillarga yetib borishadi. Nigora Imomqulova, Xo'jakeli Safarov, Sirdaryo, Yoshlar.